Kamazlarda bo'lardi oldin. Endi mana Mirovoyda bor. Narxi ham o'ta шикарный narx qo'yganmiz. Aka, nima deyapti? Lochin firmasidan zo'rlari keldi. Aka, mana. Bosadigan joyi bu. O'ta zo'r bizneslar aka mana. Qanaqa biznes qilaman, nima qilaman deb o'ylanib o'tirgan bo'lsalar, mana akalar. Buni orqasi ham o'ntaradi, ham tushiradi. Qo'lda yuklab, qo'lda tushirish shart emas mana. Ko'rishlaringga tushirib tur uka. O'ta maza-yu, a? O'zi mexanizmi bitta pult orqali ishlaydi, bitta pult. Uyingizda kirmay, mashina kirmaydigan joylarga ko'mirni yuklab borib, to'kib, yana qaytib chiqaveradi. Bitta olsangiz o'ta maza. Biznesni ham qilasiz, ishni ham qilasiz akalar mana. Tushirishni qarang. Bitta knopka, oshcha harakat qilganim yo'q. Bitta benzin yuradi bu. Radiatorlari ham bor. O'zi ha, bitta knopka orqali. Muddatli to'lov va naqd pulga Lochin Morovoylarni olishni istagingiz bo'lsa, bizga murojaat qiling. Bu videoni oxirigacha kuzatishdan bitta oldin bitta layk va подписка bosing va pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsang, ishlaringda narx navoni chiroyli qilib beramiz. Ko'rishlaring mumkin, Lochinda hamma turdan tur narsalarni olib kelib qo'yganmiz. Запчасть lari, Morovoylari, nima kerak bo'lsa, Lochin firmasining hammasi o'zimizda mavjud. Birinchi qo'limiz. Bu manzilimiz Andijon Baliqchi tumanida joylashgan avtosalondamiz. Aka, bu narsa faqat Kamazlarda bo'ladi. Lochin firmasi Morovoylarga ham o'rnatgan ekan, aka. Samosval yuk o'rnataradi. Masalan, yuk yuklab turib, tushungan, tushirgan erinsalaring, shuni olib borasizlar, bitta ko'tarsan, bitta knopkada. Bitta rolli knopkasi bor, tushiradi, ko'taradi. Shuni ezasizlar, shuni yukni o'ntaradi, yana chiqib ketaverasizlar. Boshqa biznes ishlaringga ketaverasizlar, ya'ni ishni qilib, yukni yuklab o'ntiraverasizlar. Hozir sovuq kunlar boshlanadi yaqinda, ko'mir sezon, o'tin sezon, mana shu o't, ko'mir hamma narsani yuklab turib, akamiz uchun uyga borib, tandirni o'chog'ini yo molxonasini olib, shuni borib o'ntarib berasizlar. Maza qilib yurasizlar. Bu масляный bo'ladi, akalar. Ko'rishlaring mumkin, mana o'ntaryapti. Kamazlarda bo'lardi oldin. Endi mana Mirovoyda bor. Narxi ham o'ta шикарный narx qo'yganmiz. Pastdagi nomerga aloqa qilsalaring, narxni kelishtirib hamyonga qilib beramiz. Muddat to'loviga va naqd pulga bor.